Katta qo'l o'tgani. Sindirdingiz shuni bittasini ham, dada. Men qarang, yangi yil kelyapti, men bir подарка olib bermaysizmi, dada? Nima подарка olib bering? Hamma jo'rlarimda sensor telefon bor, bunga qarang, manda кнопка, bir sensor telefon olib bering menga. Qaytqizsam akam, olib beraman, nasib bo'lsa. To'yxonani to'ldirib, siylagan siydirib. Yana yiqildingizmi, dada? Undan ko'ra menga qarang, oyog'imdan keyin qarang, bunga jinsi narsalar kiyib yurma. Hamma jo'ram yangi yil qishda zo'r oyoq kiyimlar olgan. Menga qachon olib berasiz? Uf, xonangimga. Ha, turg'izish olib beraman. Ha, настроение ngiz yo'q. Ey, Zokir. Telefon so'rayapti yangi yil. Oyligim ol tushmadi, nima qilishni bilmayapman. Shunga siqilib o'tiribsizmi? Ha. Hamsa, Infin bankning Infin Black kredit kartasi bor-ku. A shunda hozir 20 yanvargacha olsangiz 5% qaytarishingiz mumkin. Rostdan. U uchun bankka borish kerakmi? Bankka borish shart emas. Telefoningizni oling, Infin bank ilovasini скачать qiling, 5 minutda hozir man sizga rasmiylashtirib beraman. Man qani? Olib bering qani. Mayli. Hamsiya 100 million so'mgacha kredit olishingiz mumkin. 50 kungacha 5%. Ana ko'rdingizmi? Rahmat hamsoya. Nima qilishni bilmayotgandim. Rahmat. Ishonchisi hamsiyadan so'ra yordam beradi. Rahmat Abdush hamsoya. Bacham, mana senga yangi telefon. O, rahmat Senga dada. oldim mana yangi. Lekin dada, man iPhone aytadim-da, sizga man Samsung ishlatma. Samsung ishlatmaysan? Yo'q, men iPhone kerak. Shukri, Shukri! Telefon olib berdim. Shukri!